Assalomu alaykum azizlar. Bugungi mavzuyimiz EKG bo'yicha 2-chi darsimizni boshlaymiz. Bugun biz siz bilan elektrodlarni to'g'ri qo'yish bo'yicha tushuntirish ishlarini olib boramiz. Demak, elektrodlarda yurakda bo'layotgan o'zgarishlarni qayd qilish mumkin. Ya'ni elektr o'zgarishlarni Elektrodlarning umumiy soni 10 taga teng. Ulardan 4 tasi qo'l oyoq elektrodlari, 6 tasi esa ko'krak elektrodlari hisoblanadi. Biz hozir 4 ta asosiy elektrodlar haqida gaplashamiz. Ular qo'l va oyoqlarga ulanadi. Ular o'ng qo'ldan boshlanib, o'ng oyoq bilan tugaydi. Birinchi elektrodimiz o'ng qo'lga qo'yiladi va u qizil rang bilan belgilanadi. Ikkinchi elektrodimiz chap qo'lga qo'yiladi va u sariq rang bilan belgilanadi. Uchinchisi bu chap oyoq yashil rang, oxirgisi o'ng oyoq qora rang bilan belgilanadi. Oyoq qo'l elektrodlarini siz bilak uzuk sohasiga qo'yganingiz ma'qul. Lekin yelka sohasiga qo'ysangiz ham xato qilmaysiz. Endi biz siz bilan ko'krak elektrodlar haqida gaplashamiz. Ularning soni 6 ta. V harfi bilan belgilanadi. Birinchi elektrod V1 qizil rangli tarmoq hisoblanib, 4-chi qovurg'alar aro sohaga qo'yiladi. Tush suyagining o'ng yon sohasiga 1 sm uzoqroqda yoki teparoqqa qo'yiladi. Ikkinchi elektrod bu birinchi elektrodning qarama-qarshi tomonidagisi hisoblanadi. U sariq rang bilan ajratiladi. 4-chi qovurg'alar aro sohaga chap tomondan tush suyagining chap yon tomoniga 1 sm tashqarida qo'yiladi. 3-chi elektrodni hozircha o'rtadan qo'yib yuboramiz. 4-chi elektrod haqida gaplashamiz. 4-chi elektrod chap tomondan 5-chi qovurg'alar aro sohaga liniya media clavicularis, ya'ni o'rta umroq sohasiga qo'yiladi. Bu elektrod mallarang rang bilan belgilanadi. Shundan so'ng 3-chi elektrodga o'tamiz. 3-chi elektrod bu yashil rang bilan belgilanib, u 2-chi va 4-chi elektrodning o'rtasiga qo'yiladi. 5-chi elektrodimiz qora rangda. U 5-chi qovurg'alar aro sohaga qo'yiladi va liniya axillaris anterior, ya'ni oldingi qo'ltiq chizig'iga, 6-chisi esa o'rta qo'ltiq chizig'iga, 5-chi qovurg'alar aro sohaga qo'yiladi. Bu elektrodlarni ushbu aytilgan sohadan biroz noto'g'riroq joyga qo'yilsa, ular xato ko'rsatishni boshlashlari mumkin. Shuning uchun juda e'tiborli bo'lish lozim. Inson tanasi bilan bu elektrodlar o'rtasida yaxshi o'tkazish yo'li bo'lishi uchun uni elektr yaxshi o'tkazadigan suyuqlik yoki toza suv bilan ishlanib, keyin tanaga yopishtiriladi. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Bugungi darsimizda endi biroz xulosalaymiz. Demak, ko'rib turganingizdek, qo'l oyoq elektrodlari soni 4 ta, ko'krakniki esa 6 ta degan. Shulardan o'ng qo'ldan boshlanib, o'ng oyoq bilan tugaydigan hamma elektrodlar hisoblanadi. Ko'krak elektrodlari esa V1 va V2 tush suyagining o'ng va chap tomonida joylashgan, qolganlari esa 5-chi qovurg'alar aro sohada joylashgan bo'lib, ular albatta ma'lum anatomik regionda hammasi joylashgan. Demak azizlar, bugungi EKG darsimiz shundan iborat edi. Bizga obuna bo'ling, like tugmasini bosing, kommentariyalarda fikr qoldiring. Biz bilan birga rivojlaning va doimo sog' bo'ling.